broads in Atlanta. Took to the lean, the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the banner. Legacies, family. Pultni ber bu yoqqa. A-a, yo'q. Ber dedim. Yo'q deyman. Nima qilasan? Jang ko'raman. Qanaqa jang? Hozir serial boshlanadi, serial ko'ramiz. Xabib urushadi hozir. Yo'q dedim. Berasan. Shantaj qilma. Bera qol. Baribir yo'q. Iflos. Bor yotib uxla. Men ko'rmasam, sen ham ko'rmaysan. Nima deb pichirlayotsan? Menga pulni bermaysan. Run. Huquqimni talab qilaman. Meni qamab qo'yishga haqqing yo'q. Uchi, men hayvon emasman. Yo'qi, hayvonmanmi? Tommy, zo'ridan bo'l ko'rasanmi? Kecha ham shunaqa doding, o'rtog'a meni ham tellatmadi. Yo buni avondan beri orishdi bo'ldi. Avondan aql beri orishsa bo'lmasmidi senga? Ha, mayli yo'qchi. Ha, Tommy. Oyog'im yurmayapti, lekin qayoqqadir ketyapti. Osmonga qara, oldilar ko'kmadi u. Birinchi san yeysan deganingiz-ku. To'g'ri, birinchi san, lekin mandan keyin. Sizda qaykadan yana bitta bo'lsa dushmanni keragi ham yo'q. Shu baxtga qarshi sandaqa ukadan manda ikkitada yaqinlashmas bo'lik. Voy, Azik bo'lma, Najimimi? Kim tanib qoldi endi? Mani chaqirvasanmisan? Hema chaqirdim. Sen Najimsan, ha, Najim. Men vaqtimni qo'ysam, kim? Vaqtimni qo'yaman. He, men Najimman. Videoga bo'ldingmi? Endi bor dublyajini qil. Konyo. Sadatini konyo. Kechasi ko'chaga chiqib ketganimda, meni mushugim uyda, ikkinchi qism. To'xta, yangi boymi? Ujich! Ketganingdan rozi bo'lsin. Aboyshanglar, xayrlash. Faqat xotin xitlab qolmasa bo'ldi. Qayerdan kelyapsiz? Yo'q, men ketyapman. Qayerga ketyapsiz? Bugun mahallada osh bor edi. Ha, mayli, yaxshi borib keling. Chiqib mahallada bugun osh bo'lsin de. Dava, dava, sakra! Kimni qo'liga sakra? Sakraver, ushlab olamiz. Qo'lingni ochib tur, men. Yiqilsam o'ylasan lekin. Qara. Hop. Ana, bo'ldi. Ey, pajarlini chaqir, uy yonib ketdi. Hech kisi yo'q, mushuk tirik qoldi-ku. Kunda uy yonib ketdi. Zato men tirik qoldim. Biz uni ko'rsatma olishimiz kerak. Hammasini sotaman hozir. Mana shu qarayoloq hamma yoqqa alam qo'ydi. O'chiring. Ko'rishgani shu bo'lsin senga. Qaysi Tommy eng krutoy? Qarochi ularam ko'payishib keladi, men birga bir gravari bilan so'rsaman. Talpa qilishsa tashiysanlar. Toponcha, pichoq, bitta, balonchi, hammasini tashalaring. Chisti urushga pashni mahaj bo'ladi. Tommy aka, kechiring, bilmasdan kirishlarik qilib qo'ydim. Bilmasdan oyoq bosib oladi, ili sho'rvani sho'r qilib qo'yadi. Lekin san pazizni kirishasan. Tommy, oxirgisini bekor tortding-de. Espas, именно oxirgisini chotki tortdim. Gelishdan oldin menga rasul olingansiz, endi kerak maqbul qilib. O'chira vazingni, agar qarzini bersang. Qo'shchini yana urishyapti. Endilarni chaqirib yuboraymikan. Hozir oyim keladi-da, ko'rasiz. Yo'q, kinoni zo'r joyi endi boshlanyapti ekan. Bitta choy damlab olish kerak. Qo'lingni tort, ablah, u meniki emas. Cho'nchayimga qayoqdan tushib qolganini bilmayman. Podstava bu, Men Moskvaga ketishim kerak. Qani, harakat qilib ko'rchi. O'zi aslida 11 ta lapashenni o'rniga meni jo'natish kerak o'sha yerga. Qalqib kelaman. Amalan dagovor qilishim arzon. Qani Tommi, arabski tanishga qatnashuvni o'shitib o'rgandim, yoqmadimi? Iltimos, sadoqat, ko'zlarimga rahming kelsin. Boshga borishim. Tomosh, yaxshi ekan, kamerani yoqqin. Hozir men senga chotki akrobatika ko'rsataman. Wow,
Ochar, ochar. Salom obunachilarim. Qalay, ishlar ketyaptimi? Yaringlar bitiyaptimi? Yangi shopir olib ketatsaqib yuribman. Ovolaymisizlarni? Qarochi menga dah gapirish naq kerak emas. So'rab oladigan bo'lsalaring sirgili etdi turaman. Kelib to'mmaydi, sanaring top berishadi. Lubboyinga javob.